Assalomu alaykum, Osiyo Hacker kanali a'zolari. Sizlar bilan Jo'xovuz. Bugungi video darsligimiz Instagram'dan video yoki foto skachat qilishda eng qulayroq usullaridan birini o'rgatamiz. Hech qanaqa programma kerak emas, hech qanaqa narsa kerak emas. Juda oddiy va oson usuli. Unda bizga Telegram bo'lsa bo'ldi. Atak boshladik. Xo'p, bizga Instagram kerak bo'ladi. Instagram profilga masalan nimani skechat qilib olmoqchi bo'lsa, o'sha narsani tanlaymiz. Birinchi uchratki. Masalan, shu videoni skechat qilib olmoqchiman. Ana bu uchta nuqtasi bor, mana bu yerda ko'rib turganingizdek, mana shu uchta nuqtani bosganda ana copy silku degani bu, mana shu silkani kopirovat qilib olamiz. Keyin Instagram'dan chiqib Telegram'ga kiramiz. Telegram'ga kirganda mana bu yerda farqi yo'q, o'qqa tashlaysiz, kopirovat qilib o'sha start qilib tashlaysiz. Mana ko'rib turganingizdek, mana bu holatga keladi. Bu yoqdan shu skechatni bosib bemalol ko'rsanglar bo'ladi. Hozir skechat qilib galereya olib ko'rsataman sizlarga. Mana. Hurmatli qizlar, qo'llarni emas. Mana bu yerda 3 ta nuqta bor, 3 ta nuqtani bosib mana galereyaga saqlab qo'yish. Atak hammaga rahmat, kanaldan uzoqlashmaymiz. Osiyo Hacker kanali uchun Jo'xovuz maxsus bo'ldi. Hammaga rahmat, Adush.